Olib keling, aka, bitta mo'jizani ko'rsatib qo'yaylik. Весь O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistonda qor yog'di 2026-yilda. Mana, xudo xolasa, ikkinchi qor. Buni qaranglar. Bunaqasini hali birov ko'rmagan. Buni qarab turing. Bismillahirrohmanirrohim. Aka, yaqindan ko'rsatib qo'ying. Biz o'zimiz uchun qiziqishga shu olmamizni saqlayotgandik. Bugungi sana nechi edi? 23 yanvar. 23 yanvar sanasida ham свежий olmani uzib, daraxtdan yeymiz degandik. Mana, niyatimizga yetdik. Mana, oppoq qorda yeyapmiz, xudo xolasa. Mana, bittasini uzib, odamlar ishonmaydi, buni yopishtirib qo'yishgan deydi. Olib keling, yaqindan qirs aytgan joyigacha ko'rsin. Mana. Mana, aka. Ko'kargan joyi. Endi bismillahirrohmanirrohim. 1 gram muzlagan yo'q. Mana olma. Umuman muzlamagan. Mana, suvini ko'ryapsizlar? Mana. Hayib bo'lmaydi, negativ yozmanglar.